Assalomu alaykum, Avtomoto TJ kanalining obunachilari. Aziz do'stlar, qadrdon jigarlar, mana shu murabbiyimiz sotiladi. Fermasi Mezida murabbiy. Motorga keladigan bo'lsak, motori 1,5. Akkumulyatorga keladigan bo'lsak, akkumulyatori 65lik. 6 ta akkumulyator. 4 resor. Holati yaxshi, singan, g'alati qilgan joyi yo'q. Kabinasi bilan ichki tarafi. Marhamat, kim olmoqchi bo'lsa, ekranga raqam qoldiramiz. Ekrandagi raqamlar orqali ma'lumotini olib olishi mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7000 deyapti, yana muomalasi bor. 7000 somon tojiki. Marhamat. Kimga qiziq bo'lsa